to'tiqush ochgan jinoyat. Amerika. Michigan shtatining kichkinagina Ensley shaharchasi. Bu yerda 2500 aholi yashaydi. Shunday sokin ko'chadagi uylarning birida jinoyat sodir bo'ldi. Ko'plab dalillar orasidagi bog'liqlikni topishda politsiyachilar qiynaldilar. Biroq ishning ochilishida kutilmagan guvohning yordami tegdi. Ushbu guvoh marhumning so'nggi so'zlarini qanday aytgan bo'lsa, shunday eslab qolgan. Bu voqea qonli qotillikning kutilmagan tarzda ochilishi va haqiqatning g'alaba qozonishi haqida. Margin Drum, Michigan shtatining Grand Rapids shahrida 1969-yilda dunyoga kelgan. U opa va akalar bilan birgalikda qishloqdagi uylarda voyaga yetgan. Bolakay barcha bolalar kabi qishloqning go'zal tabiatidan bahramand bo'lib o'sdi. U baliq ovini va piyoda sayr qilishni yoqtirardi. Go'zal manzaralarni suratga olish esa u uchun odatiy tuyular edi. Ba'zida u sayohatga sumkasi va palatkasini olib, toza havoda bir necha kun hordiq chiqarish uchun tabiat qo'yniga chiqib ketar edi. Odatda shunday sayohatlarga u amakivachchasi bilan birga chiqar edi. Ularning bu do'stliklari umrlarining oxiriga qadar davom etgan. Martin 17 yoshida birinchi muhabbatini uchratdi. Qizning ismi Glenka Johnson bo'lgan. Grena Martindan 1 yoshga katta edi. Ular bir rayonda yashashgan va bir o'quv maskanida o'qishgan. Biroq ularning sevgisi uzoqqa cho'zilmadi. Shu sababli ular ayrildilar. Ayrilikka qaramasdan ularning iliq munosabatlari saqlanib qoldi. Balki bu birinchi muhabbatning sof tuyg'ularidir. Shu sababdan ular yana topishdilar. Biroq bu safar ham uzoq vaqt birga bo'lolmadilar. Bunday topishib ajrashishlar bir necha bor takrorlandi. Ular ko'p jihatdan bir-birlariga o'xshar edilar. Ular bir xil mavzularda suhbatlashishi va bir xil narsalarni yoqtirishardi. Hatto shularga ham qaramasdan ular alohida-alohida yo'llardan ketishga qaror qildilar. Ular uzoq vaqt davomida bir-birlarini ko'rmadilar. Bu vaqt ichida Martin boshqa bir qiz bilan tanishib qoldi. U qizni chindan ham sevib qolgandi. Bu qiz Kristin Killer edi. Ular tez til topishib oldilar va tez orada turmush qurishga qaror qildilar. Martin o'zi istagan ayolni uchratgani va u bilan hayot yo'llarini davom ettirish uchun uning qo'lini so'radi. Shunday qilib 1989-yilda ular to'y qildilar. Yosh juftlik yangi uyga ko'chib o'tdi. Bu shaharning sokin burchagida joylashgan uyni ularga Martinning ota-onasi sovg'a qildi. Yillar o'tib, ular ikki o'g'il va bir qiz farzandning ota-onasi bo'lishdi. Kristin uy ishlari, bola tarbiyasi bilan shug'ullanardi. Martin esa ishlab, oila ta'minotini qilardi. Shuningdek, u asosiy ishidan tashqari qo'shimcha ravishda mashina tuzatish bilan shug'ullangan. Bundan tashqari, u kichik bir restoranda ham faoliyat yuritgan. Shu sababli Martin yaxshi pul topgan va oilaning to'kin yashashini ta'minlagan. Lekin turmush qurganlarning avvalgi yillarida ularda juda ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Bolalarning birin-ketin tug'ilganliklari va ular o'rtasidagi oraliq yoshning unchalik katta bo'lmaganligi esa ota-onadan ularni oyoqqa turg'izish uchun katta mehnatni talab qildi. Ular kam uxlashar va shu tufayli ko'p tortishib qolishardi. Lekin bu ularning munosabatlariga kuchli ta'sir o'tkazmadi. Martin juda ham yaxshi ota edi. Va u farzandlarni oyoqqa turg'izish uchun bor kuchini ayamagan. Ko'pchilik uchun u namunali ota edi. Baxtga qarshi ularning barchasi uni baxtsizlikdan saqlab qola olmadi. 2005-yilning mayida oilada fojia sodir bo'ldi. Svetoforning qizil chirog'ida o'tishga uringan yuk mashinasi Martinning mashinasini majaqlab yubordi. Natijada Martin og'ir jarohatlar oqibatida bir shifoxonaga tushdi. Uning umurtqasi, oyoqlari va bosh suyagi singan edi. Eng qo'rqinchlisi uning bosh miyasida jiddiy jarohatlar bor edi. Shifokorlar uning yashab qolishi uchun kurashdilar. Operatsiyadan so'ng u bir necha oy komada yotdi. Biroq bu qiyinchiliklar hali hammasi emasdi. Doimiy hayotga qaytish uchun undan ko'plab muolajalar talab qilinardi. Martin o'tirishi va boshini tik tutib turishi uchun juda uzoq vaqt qiynaldi. Tanasini harakatlantirishi uchun esa hali gapirishga erta. Voqeadan keyin u o'z tanasini qayta boshqarishni o'rganishi kerak. Shuningdek, fojia uning yuzini tanib bo'lmas darajaga keltirgandi. Miyasining faoliyati esa buzilgan, lekin Martin oilasiga eski hayotiga qaytish uchun bor kuchi bilan kurashardi. U uzoq vaqt davomida nogironlar aravachasida yurdi. Keyin esa xassaga tayana boshladi.
U asta-sekin jismoniy faoliyatini tiklab oldi, biroq ruhiy tomondan u singan edi. Endi Martin mashina tuzata olmasdi. Bu avariya uning hayotini ostin-ustun qilib yuborgandi. Endi u tabiat qo'ynida sayohat qila olmas, sport bilan shug'ullana olmas edi. Endi u uydan va o'z kravatidan uzoqqa bora olmasdi. Uning har bir harakati esa kuchli og'riq bilan kechardi. Bu esa uni yanada ezardi. Ushbu og'riqlarni bosish uchun esa u eng kuchli og'riq qoldiruvchi dorilardan foydalanardi. Shifokorlarning ta'kidlashicha ushbu og'riqlar uning umri oxirigacha birga bo'ladi. Bu qiyinchiliklardan faqat Martinni, balki uning yaqinlarini ham eza boshladi. Uning ayoli ilgari uy ishlari bilan shug'ullangan bo'lsa, endi pul topib oilani boqishiga to'g'ri keldi. Kristin bolalarni bog'chaga berib, ishlashi va shu bilan birga kasal erga qarashi kerak edi. Uning baxtiga yaqinlari oilaga yordam bera boshladilar. Bu esa Kristinning qiyinchiliklarini yengib o'tishiga turtki bo'ldi. Lekin bu muammolarning hammasi emasdi. Kristinning aytishicha, Martin agressiv bo'lib qolgan va unga nisbatan yomon munosabatda bo'la boshlagan. Bundan tashqari uning xotirasida ham katta muammolar bor edi. U o'tmishining katta qismini eslay olmasdi. Masalan, u hatto o'zining farzandlarining ismini ham unutgandi. Uzoq muddat davomida u bilan do'stlashgan qadrdonlar esa uning uchun begonaga aylangandi. Shu sababli u yolg'izlanib qolgandi. Bularning barchasi uni yana og'ir vaziyatga solardi. Shuningdek, bu Martinni sovuqqon va befarq qilib qo'ygandi. U hayotining ko'p qismini o'z xonasida, yolg'izlikda, o'z fikrlari bilan band holda o'tkazardi. Bu paytda u davolanishda davom etardi. U tez-tez fizioterapiyaga borar va davolanish uchun uzoq vaqt shifoxonalarda qolardi. Davolanish davomida u bilan bir necha shifokorlar shug'ullandilar. Muolajalar asta-sekin o'z natijalarini ko'rsata boshladi. Uning jismoniy sog'lig'i tiklandi, lekin boshidan kechirgan dahshatli voqea hali ham uning ruhiyatiga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmadi. Ayolning aytishicha, bu davr Martin uchun juda og'ir kechyapti. Axir u oila parvar va ishlab pul topadigan erkak edi. Endi esa u pul sanashni ham bilmaydi. Ba'zan ayolini uy tutishni bilmaslikda ayblab, janjal ko'tarardi. Bu esa ularning munosabatlariga salbiy ta'sir qila boshladi. Yosh oila hayotidagi og'ir davr bo'ldi. Oila boshlig'i esa jon jahdi bilan o'zining oldingi holatiga qaytishga harakat qilardi. Lekin uning ruhiy holatiga kuchliroq ta'sir o'tkaza boshladi. Endi u arzimagan narsa uchun ayoliga bemalol qo'l ko'tara boshladi. Kristin erining holatini tushunishga va unga yordam berishga urinardi. Biroq bir kuni uning sabri tugadi. Avariyadan 2 yil o'tgach, Kristin ajrashish uchun ariza berdi. U buni xohlamagan edi, biroq Martinning fe'li chidab bo'lmas darajaga kelgandi. Shunday qilib, ajrim ham Martinga juda katta zarba bo'ldi. U uzoq vaqt davomida Kristinga nafrat bilan qaradi. Kristin bolalar bilan uydan chiqib ketdi. Martin esa ota-onasi bilan birga qoldi. Shunga qaramay, Martin faqat oldinga qarab intilardi. U qiyinchiliklarga taslim bo'ladigan erkak emasdi. Martinga avtohalokat uchun sug'urta kompaniyasi ancha katta miqdorda pul to'lagan edi. U o'sha pullarga ko'chmas mulk uy sotib olgan edi. Endi u yangi uyga ko'chib o'tishi mumkin. Bundan tashqari, unga kompaniya tomonidan har oyda kompensatsiya to'lanardi. Bu mablag'lar yordamida u bemalol yashashi mumkin edi. Shunday qilib, Martin yangi uyga Kristin bilan birga boqqan to'tqushi bilan ko'chib o'tdi. Kristin bu qushni juda yaxshi ko'rar edi. Biroq eri yolg'iz qolmasligi uchun uni olib ketmagandi. Qush qarib qolgan. Biroq Martin bilan jon deb suhbatlashardi. Bu Afrikadan keltirilgan kulrang to'ti edi. Hozir uning yoshi 15 ta. Laqabi esa Bat. Shunday qilib, Martin eski uydan 30 kilometr uzoqda joylashgan bu uyda Bat bilan birga yashay boshladi. Martin tezroq tuzalib, oldingi bolalari bilan yashagan hayotiga qaytishni istardi. Yangi uyga u tez ko'nikdi va bolalari bilan doimo muloqotda bo'lib turdi. Xotini bilan munosabatlari yaxshi tomonga o'zgara boshladi va nihoyat unda hayotga nisbatan yana muhabbat uyg'ondi va tezroq tuzalishga harakat qilardi. Martin yangi uyning hovlisida bog' yaratishga kirishdi. U bog' loyihasini o'z qo'llari bilan chizib, unda turli o'simlik va nihollarni o'stira boshladi. Bog' haqiqatan ham uyga ko'rk berib turardi. Tez orada qo'shnilar uning bog'dorchilikka bo'lgan ishtiyoqi, qobiliyatini seza boshladilar va undan bog' loyihasini chizib berishni, maysalar parvarishida yordam berishni so'rab murojaat qila boshladilar.
Shu tarzda u qo'shimcha pullar topa boshladi va yangi ishli bo'ldi. Endi unda kelajakka ishonch uyg'ondi. Bu mashg'ulot uning sog'lig'i uchun ham ijobiy ta'sir ko'rsata boshladi. Bu paytda shifokorlar ham uning sog'lig'ida ijobiy o'zgarishlar sodir bo'layotganligini aniqladilar. Bundan ko'rinib turibdiki, ular to'g'ri yo'lda ketyaptilar. Biroq Martinning sog'lig'i tiklanayotgani va kayfiyati yaxshilanayotganiga qaramasdan sobiq xotini uning yoniga qaytishni o'ylamayotgan edi. Ayol erini kuzata boshladi, chunki u Martinni yana avvalgi darg'azab holatiga qaytishidan qo'rqar edi. Lekin u bolalarni ko'rsatish uchun kelib turardi. 1991-yilda yolg'izlikdan zerikkan Martin yana birinchi muhabbatini uchratib qoldi. Grenka Johnson ham yaqinda turmushidan ajrashgan edi. Ular yana muloqot qila boshladilar, natijada yoshlikdagi his-tuyg'ulari yana qayta tug'ila boshladi. Sobiq sevgilisi tez-tez Martinning uyiga kela boshladi. Keyinroq esa ayol Martinnikiga ko'chib o'tdi. Bolalar esa sobiq ayoli bilan yashar edilar. Lekin Martin tez-tez bolalarni uyiga olib ketar edi. Bolalar uyga kelgan paytlari Martinning hayoti yanada to'liq bo'lardi. Biroq ular ketgach, Martin yana Glena bilan yolg'iz qolardi. Bu vaqtda ular sevimli mashg'ulotlari bilan shug'ullanishardi. Baliq oviga borish, tabiat qo'ynida sayohat qilish ularning sevimli mashg'uloti bo'lgan. Bunday paytlarda Glena Martinning harakatlanishiga yordam berardi, biroq bu oson emas edi. Shu sababli ular uzoq joylarga sayrga chiqishmasdi. Yoki bo'lmasa, yoshliklaridagidek kazinoga borishardi. Bu esa ular uchun odat bo'lib qoldi. Juftlik oyda bir marta kelib, omadlarini sinab ketishardi. Ular tez-tez do'stlarini yig'ib poker o'ynashar va orqa hovlida barbekyu tashkil qilishardi. Ular vaqtlarini chog' o'tkazishgan va birgalikda baxtli edilar. 2005-yilning yozida ular turmush qurishga qaror qildilar. Ularning hayoti ideal ko'ringani bilan yaqinlarining nazarida ularning bu yaltiroq hayotlari ortida qandaydir bir sir yashirin edi. Chunki avariyadan so'ng Martinning fe'l-atvorida o'zgarishlar bo'lgan va u juda agressiv bo'lib qolgandi. Shuningdek, unda talabchanlik ham juda ortgandi. Bu esa er-xotin o'rtasida tez-tez janjal bo'lishiga olib kelgan. U sevgilisini har doim nazorat ostida tutgan va uning ishtiroksiz biror bir ishga qo'l urishga yo'l qo'ymagan. O'z ishlari bilan chiqib ketgan paytlari uning jahli chiqardi. Iqtisodiy masalada ham ortiqcha pul sarflamasliklarini nazorat qilgan. Ayol esa bu masalada erkin bo'lishni istagan, lekin Martin bu masalada ayoliga unchalik ishonmasdi. Uning keraksiz narsalarga pul sarflashidan qo'rqardi. U hozirgacha nogironlik nafaqasini olib kelar edi. Xotini esa unga g'amxo'rlik qiluvchi sifatida ro'yxatdan o'tgan. Lekin ayolning bir yoqimsiz tomoni bo'lgan. U qimor o'yinlariga mukkasidan ketgan edi va bunday o'yinlarga ko'p pul sarflardi. Glena yeridan yashirincha tez-tez kazinoga qatnar va ko'pincha bor budini yutqazib qaytardi. Bundan tashqari, Kristina va Glena o'rtasidagi munosabatlar ham yomon edi. Martin sobiq xotini haqida Glenaga yomon gaplarni aytardi. Xotini uni kasalligi tufayli tashlab ketganini aytar, biroq o'zining tazyiqlari ayoli bularning barchasiga 2 yil davomida chidagani haqida aytmasdi. Shunga qaramay, Kristin bolalarni olib kelib, undan xabar olib ketgan paytlarini ham eslab o'tmasdi. Bu esa uni Glenga yomon ko'rsatardi. Bu tuyg'ular Glenga ham ko'chib o'tgan shu tufayli u bolalarga onalari haqida yoqimsiz so'zlarni aytardi. Bolalar o'z-o'zidan ayonki eshitganlarini onalariga borib so'zlab berishgan. Shu tufayli bu ikki ayol o'rtasida bir-birlariga nafrat uyg'ongan. Shu sababli bolalar otalarining uyiga kelmay qo'yishdi, chunki ular Glenning Kristin haqidagi bo'xtonlarini eshitishni istamasdilar. Kristin esa bolalarning fikrini inobatga olib, ularni Martinning uyiga olib kelmay qo'ydi. Natijada Martin g'azabga mindi. Bu orada Glenning ham bolalar bilan munosabati yomonlashdi. Umuman aytganda ularning munosabatlariga dars ketdi. Taraflar o'rtasidagi ziddiyatlar vaziyatning yanada yomonlashishiga olib keldi. Kichik bir narsani aytib o'tish kerak. Aynan shu tufayli Martinning ikkinchi ayolining erga bo'lgan munosabatini bilib olish mumkin. Uning kaftida 18 yoshida chizdirgan tatuirovkasi hali ham saqlangan. Bu ayol shu paytgacha Martinni unutmaganidan dalolat berardi. Ayol o'tgan 15 yil davomida unga bo'lgan sevgisini unutmagan va yana qayta topishish uchun fursat kutgan. Biroq hozir ular o'rtasidagi munosabat unchalik yaxshi emas. Ikkisining o'rtasida pul sabab tez-tez janjallar ko'tariladi. Martin xotinini ishlab topayotganiga qaraganda, ancha ko'p pul sarf qilayotganidan shubhalanardi. Nojo'ya pul sarflashlar tufayli Glenning qarzlari ko'payib ketardi. Qarzdorlikni yopish uchun Glen uydan eridan yashirincha pul olib chiqib ketardi. Asta-sekin ayol oilaviy mablag'larining nazoratini o'z boshqaruviga oldi. Bu esa vaziyatni yanada taranglashtirdi. Glena sug'urta kompaniyasi tomonidan Martin uchun to'lanadigan oylik cheklarni ishlata boshladi. Yana odatlardan biri esa
Ayol shifokor ko'rsatmasi bilan berilgan og'riq qoldiruvchi kuchli ta'sirga ega tabletkalarni eridan yashirib sota boshladi. Martin avariyadan so'ng buyurilgan bu dorilarni muntazam qabul qilmasdi. Buning natijasida esa ular ko'payib qolgandi. Uning xotini dori sotish bilan shug'ullanishida Martinning ham qo'li bor yoki yo'qligi ayon emas. Ko'pchilikning fikricha, Martin sog'ayishni boshlashi bilan preparatlarni sota boshlagan va buni xotiniga uning o'zi o'rgatgan. Bu unga ishsiz paytida qo'shimcha daromad keltirgan. Lekin bu fikrga qarshi chiquvchilar ham bo'lgan. Ularning fikricha, Gliana dorilarni erga bildirmasdan olgan va ularni sotish bilan shug'ullangan. Shunday voqealarga qaramasdan ular 11 yil davomida risoladagidek yashab keldilar. 2015-yilga kelib ularning munosabatlari yomonlashdi. Ular bir-birlaridan uzoqlashdilar. Kelishmovchiliklar janjalga aylanib ketardi. Keyinroq oilaning bir do'sti aytishicha, Martinga janjal orasida Gliana seni o'ldiraman deb tahdid qilgan. Shularga qaramasdan ular xuddi avvalgidek qo'l ushlashib sayr qilishardi. 2015-yilning may oyiga kelib, ularda ajrashish haqida fikr paydo bo'la boshladi. May boshlarida Martinning sobiq xotini Kristin eri uyini sotayotgandan xabar topdi. Bu ma'lumotni u internetga berilgan e'londan o'qib qoldi. Uning bu ishidan hayratlangan Kristin shu andayoq unga qo'ng'iroq qildi. Kristin undan nima uchun uyni sotuvga qo'yganini, axir uning bog'ida uning qancha mehnati singanini aytib, Martinni uyni sotmaslikka ko'ndirmoqchi bo'lganida erkak shokka tushib qoldi. Chunki u ham bundan hozirgina xabar topgandi va bu haqda xotinidan so'radi. Gliana qandaydir xatolik bo'lganini aytib, u bilan o'zi shug'ullanishini bildirdi. Lekin u bu savolga boshqa to'xtalmadi. Bundan avvalroq esa qarzdorlik uchun ularning mashinalarini olib ketishgan edi. Lekin ayol bu safar ham erini tinchlantirdi. U buni to'g'rilashini aytganiga qaramay, hech nima o'zgartirmadi. Shunday qilib uy auksionga qo'yilgan edi. Auksion esa 3 oydan so'ng bo'lib o'tishi lozim. Uyni sotish fikri Glenada bir necha yillar davomida to'planib qolgan qarzdorligi tufayli paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Martin esa bundan xabardor qilishni istamadi. Bu ma'lumotni hamma yashirishga uringan. 2015-yilning 13-mayida tongda Martinning eshigi taqilladi. Martinning uyiga kelgan erkak uy egasi bilan bir necha masalalar haqida gaplashmoqchi edi. Biroq eshikni hech kim ochmadi. Erkak bundan hayratga tushdi, chunki kunning bu paytida Martin o'z ishlari bilan shug'ullanayotgan bo'lardi. U bu paytda yoki garajda yoki o'z bog'ida ishlayotgan bo'lishi kerak edi. Biroq o'sha kuni u hech qayerda yo'q edi. Gliana ham bu paytda uy ishlari bilan shug'ullanardi, biroq u ham yo'q edi. Erkak uy atrofini ko'zdan kechirdi. Garaj berk edi. Biroq uyning kirish eshigi ochiq edi. Qo'shni erkak ichkariga kirdi va Martinni chaqirdi. Hech kim javob bermagach, chaqirilmagan mehmon uy ichiga kira boshladi. U ichkariga kirganda gap nimada ekanligini tushundi. Yotoqxona polida Martin o'z qoniga belangan holda yotardi. Yonida esa xotini cho'zilib yotganligini ko'rdi. 47 yoshli Glenaning boshi qonga belangan edi. Erkak jinoyatchi hali ham uyda bo'lishidan qo'rqib, uydan chiqib ketdi va darhol politsiyaga qo'ng'iroq qildi. Tez yordam yetib kelganida Martin o'lib bo'lgandi. U ichki kiyimda bo'lgan, tanasi esa sovigan. Shifokorlar erkakning chaqiruvidan bir necha soat oldin vafot etganligini qayd qildilar. Uning xotini esa hali tirik edi va hushini yo'qotmagandi. U nimalardir deyishga urindi va g'uldirab nimalardir dedi ham. Lekin uning so'zlarini hech kim tushunmadi. Gliana o'sha payt ustki kiyim deydi. U bu voqea haqida hech narsa deya olmadi. Uni tez yordam mashinasida shifoxonaga olib ketishdi. Detektivlar jinoyatni o'rgana boshladilar. Martin va Glenaga qarata 6 marta o'q uzilgan. O'qlarning 5tasi o'sha zahotiyoq Martinni o'ldirdi. Xotinida esa bosh qismida jarohat bo'lgan. O'qning bosh suyagini salgina jarohatlab o'tgan. Ayolning miyasiga hech narsa qilmagan. Shuning uchun ham u kuchli jarohat olmagan. Ayol tez orada tuzalib ketdi. Detektivlar ham tez fursatda uni so'roq qilish uchun yetib keldilar. Lekin ayol hali ham davolanayotganligi uchun detektivlar o'z ishlari bilan shug'ullana boshladilar. Ular jinoyat joyini ko'zdan kechirib, voqeani tiklashga urindilar. Bu o'g'irlikka o'xshamas edi, chunki uydan hech qanday buyum yo'qolmagan. Hattoki ro'parada turgan pullar ham jinoyatchini qiziqtirmagan. Bundan tashqari eshik va derazalar ham yopiq edi. Bu esa uy egalari qotil bilan tanish bo'lganliklardan dalolat berardi va uni o'zlari uyga kiritgan. Bu payt detektivlar Martinning kuchli og'riq qoldiruvchi dori ichib yurgani haqida xabar topdilar va hattoki ularning savdosi haqida ham. Detektivlarning fikricha, balki mana shu sotuvi taqiqlangan dorilar tufayli qotillik ro'y bergan bo'lishi mumkin. Shu sababli politsiya mijozlar ro'yxatini tuzib chiqdi. Ularning taxminlariga ko'ra, o'sha kuni xaridor va uy egalari o'rtasida janjal yuzaga kelgan bo'lishi mumkin.
Bu paytgacha ular uyni o'rganib chiqqan edi. Uy ichidan topilgan pistolet va uning o'qlarini ham qurol tekshirilganda, undan jinoyat sodir etilgan vaqtda foydalanganligini aniqlandi. Bu to'pponcha ko'p yillar ilgari Martinning nomiga rasmiylashtirilgan edi. Biroq ularning ikkalasiga ham aynan mana shu quroldan o'q uzilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, qotil avval uyga kirgan. To'pponcha joyini avvaldan bilgan shundan va uni o'sha joydan olib, patronlarni joylagan va shundan keyin otishni boshlagan. Bu sxema murakkab ko'ringani tufayli unga ishonish qiyin edi. Bundan tashqari vanna xona tintilganda Martinning og'riq qoldiruvchi preparatlari topildi. Demak, bu ish dori savdosi bilan bog'liq bo'lmagan. Martinga o'q uzilgan qurol mehmonxona divani tagidan topilgan. Shu bilan birga u yerda juda ko'p qon bo'lgan. Bu esa Martin topilgan joy emas edi. Uning jasadi yotoqxonada topilgandi. Tabiiyki, otishma mehmonxonada boshlanganidan dalolat berardi. Yoki otishmadan so'ng jasad yotoqxonaga olib kirilgan, biroq nima uchun bunday qilishga to'g'ri kelgan? Bu shunchaki qilinmagan. Jinoyatni o'rganishda qiyinchilik tug'dirish va jinoyatni yashirish uchun qilingan. Bu fikrni mehmonxonadan topilgan o'q qoldig'i tasdiqladi. Izlanishlar davom etgan sari savollar ham ko'paya boshladi. Ikkala joydan ham topilgan qon namunalari ekspertizaga jo'natildi. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, Martin haqiqatan ham mehmonxonada o'ldirilgan. Yotoqxonadagi qon esa unga tegishli emas edi. Ikkinchi qon tahlili Glenaga tegishli bo'lib chiqdi. Glena ham yotoqxona polida yotgan edi. O'q qoldig'i esa ayolning boshini jarohatlagan o'qdan qolgan edi. Lekin ayol jarohatdan so'ng qanday qilib yotoqxonaga borgani ma'lum emas. Tibbiyot xodimlarining aytishicha, ayol haqiqatan ham jarohatdan so'ng o'z oyoqlari bilan yotoqxonaga bora olishi mumkin. U topilganida ham xushi o'zi edi. Bularning barchasi g'alati ko'rinardi. Shu paytdan boshlab detektivlarda jinoyatni aynan ayolning o'zi sodir etganiga shubha uyg'ondi. Avvaliga erini o'ldirgan, so'ng shubhadan xoli bo'lish uchun o'zini jarohatlagan. Ammo taxminlar dalil talab qilardi. Bu paytgacha politsiyachilar ayoldan ko'rsatma olmagan edilar. Ayol hali ham shifoxonada davolanayotgan edi. Shu tufayli ular ayolning mobil telefonini tekshirish uchun oldilar. Telefon yordamida politsiyachilar oilaning katta miqdordagi qarzi haqida xabar topdilar. Bularning barchasi ayolning qarzlari bo'lgan. Fojiadan bir kun oldin ayol internetdan Martin o'ldirilgan Yuger 6 to'pponchasini ishlatish haqida o'rgangan va aynan shu to'pponchadan uning o'zi ham jarohatlangan. Politsiyachilar uydan ikkita vidolashuv maktubini topib oldilar. Ular Glena tomonidan yozilgan edi. Xatning boshida Glena Martinning bolalardan kechirim so'ragan. U yana o'z joniga qasd qilishni rejalashtirgani tufayli barcha bilan xayrlashgan. Bularning barchasi qotil aynan Glenaning o'zi ekaniga ishora qilayotgandi. Lekin ekspertiza jinoyat qurolidan uning barmoq izlarini aniqlamadi. Unda na qotilning, na er xotinning barmoq izlari bor edi. U tozalab artilgandi. Barcha dalillar yig'ilgach, detektivlar o'sha mash'um kunning ko'rinishini tuzdilar. Politsiyaning fikricha, Glena qarzlari tufayli o'z joniga qasd qilishni rejalashtirgan, biroq o'limidan oldin nimadir uning erini o'ldirishga majbur qilgan. Ayol erini mehmonxonada otib, yotoqxonaga olib kirgan va yana mehmonxonadagi to'pponcha bilan o'ziga o'q uzgan. Jarohati unchalik jiddiy, og'ir bo'lmagani tufayli u yotoqxonaga erining yoniga qaytgan. Shuning uchun ham politsiyachilar ayoldan ko'rsatma olishni kutishardi. Bu paytgacha ular Glenaga qarshi dalillar yig'ishga kirishdilar. Martinning oila a'zolari unga o'q uzgan Glenaning o'zi ekaniga ishonishgan. Voqeani eshitgan Christian Killer esa hayratda edi. U Glenaning agressivligiga qaramasdan qo'lga qurol olishiga ishonmas edi. Christianning gap-so'zlariga qaraganda Glenaga nisbatan gina saqlamaganga o'xshaydi. Christian shunday qilib qari to'tiqushni Martinnikidan bolalarning yoniga olib ketdi. Va nihoyat detektivlar Glenadan ko'rsatma olishga erishdilar. U operatsiyadan keyin o'zini yaxshi his qilayotgan edi. Shifokorlar uning es-hushini joyidaligini va detektivlarning savollariga javob bera olishini tasdiqladilar. Uning aytishiga qaraganda, u bo'lgan voqeani eslay olmaydi va u hech qachon vidolashuv maktubi yozmaganligini aytdi. O'zini ham, erini ham o'ldirishni xayoliga ham keltirmaganligini ma'lum qildi. Uning ko'rsatmalari detektivlarni esankiratib qo'ydi. Avvaliga ayol hech narsani eslay olmasligini bildirdi, keyin esa dalillarni rad etdi. Detektivlarda esa unga qarshi birorta ham dalil yo'q edi. Bir necha oydan so'ng ayol uyga qaytdi. Politsiyachilarda dalilning yo'qligi va ayolning o'zini aybsiz deyayotgani og'ir vaziyatni paydo qildi. Shunday qilib, qonli kunni tasdiqlovchi dalil kutilmaganda paydo bo'ldi.
Bir kuni Kristin o'z yotog'ida uxlab yotganida uni birinchi qavatda gapirayotgan to'tining ovozi uyg'otib yubordi. Ayol asta pastga tushdi va to'tining so'zlaridan tinglay boshladi. U eshitganlariga ishonmadi va qushning monologini video tasvirga ola boshladi. Qush bir gapni qayta va qayta takrorlardi. Yolvoraman Glena, o'q uzma. Yolvoraman Glena, o'q uzma. Bu so'zlarni u Martinning ovozida gapirardi. Bu Kristinda qo'rquv uyg'otdi va ayol voqeadan keyin qo'rquv iskanjasida qoldi. Kristin politsiyachilarga qo'ng'iroq qilib voqeani so'zlab berdi. Keyinroq esa ularga videoni ko'rsatdi. Sudda qushning guvohligidan foydalanish mumkin emas, lekin shu kundan boshlab ayolning qotillikni sodir etishda aybdor ekanligiga ishonch hosil qildilar. Biroq dalillar yetishmayotganligi sababli politsiyaning oyoq-qo'li bog'liq edi. Voqeaga bog'liq bu xabar omma e'tiborini jalb etdi. Izlanishlar davom etar edi. Bir yil o'tgach, o'sha qotillik mavzusi yana ko'tarildi. Politsiyachilar Glenani dalillarga tayangan holda qo'lga oldilar. Bundan bir necha oy oldin politsiyachilar jinoyatni ochishda yechmayotgan qism ustida o'ylayotgan edilar. Ular dalillar orasidan qotillikni isbotlaydigan qismni qidirayotganlarida yana to'tqushning videosiga duch keldilar. Lekin boshida aytib o'tilganidek, uy hayvonlari guvoh sifatida inobatga olinmaydi va buni sud zalida o'tirganlar qanday qabul qilishini hech kim bilmasdi. Prokuror Glenaning qarzlari tufayli yomon ahvolda bo'lgani va bu haqida eriga ayta olmagani haqida so'zladi. Axir ayol qimor o'yinida yutqazib qo'yganligini qanday qilib aytardi? Glena shuncha payt maishiy to'lovlarni amalga oshirmagan, chunki barcha pullar uning qarzlarini yopishga ketgan. Shu tufayli ham u o'zini o'ldirishga harakat qilgan va ikkita xat yozib qoldirgan. Bir yeriga, ikkinchisi esa uning bolalarga atalgandi. Bundan ko'rinib turibdiki, Glena avvalgi erini o'ldirishni xohlamagan, lekin nimadir u o'ylagandek bo'lib chiqmadi. Martin uchun oxirgi tomchi bo'lgan xabar uyning auksionga qo'yilgani bo'ldi. Martin bu haqida Kristindan eshitganida ayolga tazyiq o'tkaza boshlagan. Shu sababdan janjal paytida ayol to'pponchani o'ziga o'qtalishdan oldin jahl ustida erga yo'naltirgan. Lekin Glena advokati bilan hech narsani eslay olmaslik haqida kelishgandi. Biroq ayolning aytishicha u erini qattiq sevgan va uni o'ldira olmas edi. Ayolning kognitiv sog'ligini tiklash uchun ichayotgan dorilari ro'yxati sudda taqdim etildi. Sudlanuvchi internetdan qidirgan ma'lumotlarni ham rad etdi. Uning aytishicha, u telefondan faqat o'yin o'ynash va qo'ng'iroq qilish uchun foydalangan. Sud jarayonlari 10 kun davom etdi. Sudga keltirilgan dalillar ayolning aybdor ekanligini isbotlashi kerak edi. Biroq shu payt sud majlisi dalillarni yetarli emas deb topdi. So'nggi chora sifatida qush ishtirokidagi video yozuv taqdim etildi. Ekspertlarning aytishiga qaraganda, to'tqushlar o'z egalariga juda yaqin bo'ladilar va ularning har bir harakatiga taqlid qiladilar. Mutaxassislar to'ti aynan Martinning so'nggi so'zlarini takrorlayotganligini aytdilar. Ko'z oldida o'ldirilayotgan egasining so'zlari to'tining xotirasida chuqur iz qoldirgan. Shuning uchun ham u bu so'zlarni tinmay takrorlagan. Shunday qilib ushbu guvoh ish berdi. 8 soatlik majlisdan so'ng sud Glenani 1 darajali qotillikda ayblab, umrbod qamoq jazosiga hukm qildi. Sudlanuvchi g'azabda edi va o'zining aybsiz ekanligini takrorlardi. U sudning qushning so'zlariga ishonganidan norozi edi. Hozir Glena shtat qamoqxonasida saqlanmoqda va hali ham aybiga iqror bo'lmagan. To'tqush esa o'zining eski egasi bilan yashashda davom etdi. Albatta, jinoyatni u ochgani yo'q, biroq haqiqatni ochishda u juda katta rol o'ynadi.